alaykum. Bugungi darsimiz xudo xolasa MetaTrader'da demo schyot ochish haqida bo'ladi. Ilovaga kirib olamiz. Kirganimizdan so'ng bizda Quotes bo'limi chiqadi. Ya'ni pastda menyular turibdi. Quotes, Trade, Charts, Trade, History. Biz Quotes bo'limiga o'tamiz va bu yoqdan uch nuqtani bosamiz. Bosganimizda Managementga bosamiz. Xo'p, biz akkaunt ochishimiz uchun tepada plyusni bosamiz. Bosganimizda biz birinchidagini bosamiz. Hop, bu yoqda bizda agar demo akkauntimizda bo'lsa, bu yoqdan login qilib, ya'ni ID kiritib, parol yozib, login qilib kirishimiz mumkin. Agar yo'q bo'lsa, demo schyot bosamiz birinchidagi. Bu yerga ism, familiyani yozamiz. Ism, familiya, yil va telefon raqamlarini yozishingiz kerak bo'ladi. Elektron pochta va bu yoqda marjani tanlab qo'yamiz, ya'ni leverage 1 ga 500. Bu yoqda qancha depozitda boshlamoqchisizlar, shuni ko'rib chiqasizlar. Depozitda misol uchun minimalniy $3000, 3000 ga qo'yamiz va bu yoqdan galochkani qo'yib, registr tugmasini bosish orqali biza ochib olamiz va don tugmasini bosamiz. Bizda schyot ochildi. Ochilgandan so'ng biz nima qilamiz? Parallel qo'shishda ko'rib chiqamiz. Quotes bo'limiga o'tamiz. Assalomu alaykum. Bugungi darsimiz xudo xolasa MetaTrader'ga XM dan real schyot ulash va real schyotni ulashni ko'rib chiqamiz. Xo'p, bundan oldingi darsimizda uni o'rgatgandik. Demo schyot ochishni birinchi boshlovchilar uchun. Hop, biz uchun bizga nima kerak bo'ladi? Birinchi o'rinda XM ga kirib olamiz. Kirganimizda bizdan login yoki registratsiya qilishimizni so'raydi. Hop, misol uchun ana bizda shu holat so'rayapti. Agar akkauntinglar bo'lsa, login qilasizlar. Real schyotlar bo'lsa. Agar yo'q bo'lsa, get started orqali registratsiya qilishingiz mumkin. Menda akkaunt bo'lgani uchun men login orqali kirib boraman o'z akkauntimga. Loginni bosamiz, elektron pochtani kiritamiz va parolni kiritib o'zimizning рабочий anaqamizga kirib olishimiz mumkin. Xo'p, kabinetga kirganimizda bizda tepada turadi akkauntimiz. Bu yerdan biza ustiga bosishimiz kerak bo'ladi akkaunt ulash uchun. Bosganimizda bizda akkauntlar turibdi. Xo'p, endi bizga nima kerak bo'ladi? Management bo'limiga o'tamiz. Akkaunt ma'lumotlari uchun account information birinchidagiga bosamiz.